o'zim mana shu damkorga o'ltiraman. 11 yil bo'ldi bechara mardim, oyog'i kachar, namozni o'qiyman, zuvolani tutaman, birgina tandir qilaman, yertimiz shu joyiga chorrovni bo'rga sotaman. Yo sotilsa-ku, tapxo'sh beraman. Sotilmasa undan yig'ligidek bo'lib, mana bacharamga bir to'rtta non shu yegani bo'lib, boshqa hech buni oydi yo'q. 5-6 ta bacham va jijiqdek bo'lib, bir o'g'lim bor edi, arilib ketdi, bir mardi ham shal. Ana shu kesbim shu non, tamom, yog', do', har zot ana shuning ustidan. Ana shu maqsad, biroq qardor bo'laman, un olaman, yana bir raqam qilib, yana yirtib beraman, yana uzr qilaman. Ana shu ishim ko'p bacham boshqa. Bizda 4 ta. Ana shu namozni tark qilmayman, maqsad namozni o'qiyman. Xudoga yig'lab, ana shu bachalarimga o'ltiraman, gunoh bo'laman, savob bo'laman, mana nomaramni ichiga o'ltiraman. Ana shuni sotaman, pardasini qilaman. Yo ro'za, yo ko'zi, meni ishim shu. Boshqa ishim yo'q bacham. Sotaman bacham bir 50 ta, 60 ta, go'y olarlar, go'y olmaydilar, ana shunday. Ana shu. Bo'jini undan nasiya olaman. Baraqini naqd beraman, baraqini uzr qilaman. Qo'qanda bo'ladi, ana shu aytdim-ku, nasiya naqd qilaman, ana shunday yelti mana. Qarang, bir vaqt laylin teraman, bir vaqt portan teraman, o'tin tommayman. Ana shu mushkilotlar bo'ladi bacham, boshqa nima aytay sizga? Xo'p, avlodlarim ana katta bo'lguncha azobini tortaman. Katta bo'ldi, ari soli bo'lsa-ku, meni ana bir raqam qiladi. Ari soli bo'lmadi, bir toym o'tot bo'ldi, bir toy unda bo'ldi, keni qismatimda. Ana shundoq. To katta bo'lguncha tortaman azobini. Ana katta bo'ldim, qinay xudo o'zi bilsin-da. Aziyat xomaqa bo'rga o'ltirma deydi, bo'rga o'ltirma deydi. Yana jigilaymiz, abajon deb sherga o'ltiray, shu sotilsin, ketamiz deymiz. Musulmoni ham bor, mundoqrog'i ham bor. Munda po'psalar ham taylaydilar bacham. Mundoqroq aytdi, "Ha xolajon" deydi, "G'arib ekan, shu sotilsin" deydi. Mundoqroq turket deydi. Ana shu gaplar bor bacham.